lt ikki ming yigirmanchi yilnin yo'zida legionerlik maqomiga erishdi qisqa vaqt ichida chordra yetakchisiga aylanib ikki ming yigirma birinchi yilning oxirida janubiy koreya kubogida zafar quchgan finaldagi gollardan biriga aynan u mualliflik qilgan edi bir qarashda hammasi yaxshi ketyapti koreyada lekin zatiev yangi mavsumni ko'pchilik uchun kutilmaganda o'zbekistonda boshladi bo'lib ham o'sha navoiyning qizilqum jamoasida savol alek zatievni qanaqa qilib ko'ndirishgan Салам алейкум, ухыслар мазги. Шо савалге, яхши джаовым барлейке, да пайтама. Во-первых, правда, да, в Корее прошел удачный сезон. У меня был новый офер, новый контракт на следующий год. Но по семейным обстоятельствам я решил вернуться в Узбекистан. Почему? Потому что хотел находиться с детьми, с женой. Рядом. Так как у детей есть учеба, у супруги учеба, поэтому есть такое понятие в жизни, когда рядом семья, спокойно спишь. Поэтому я решил вернуться. И все-таки у маленьких деток детство одно. Не два, не три, поэтому я решил, что лучше я буду здесь, в Узбекистане, но рядом. По поводу Козылкума, я на самом деле уже с того года, 24 или 25 декабря, вел переговоры с «Наманганом», уже должен был туда переходить. Но в последний момент мои близкие ребята с «Локомотива» вместе играли много лет, около 6-7 лет. Скажем так, уговорили меня, чтобы я перешел в «Козылком». Потому что, я, если вы знаете, по вашим данным, я присоединился к команде только 26 января в том году. Я находился в Москве, и вот ä, сдел... позвонили мне Абдухаликов, Нестеров, Тухтахуджаев, а потом уже руководство Казалкому позвонили, переговорили, и я уже принял решение перейти в Казалкому. Вот так получилось. На манган, так залкомник с Патанка Второму, да? yo'q endi kattaroqmi kichkinaroq hozir esimda yo'q lekin farqi uncha katta bo'lmagan manimcha bu yerda hozir katta faktor bolalar o'ynagan koreyadagi maoshingiz bilankoreada tushunarli mana mavsum nihoyasiga yetdi endi o'sha qizilqumga o'tishingiz to'g'risidagi qarorni tahlil qilsak hozir afsuslanmayapsizmi yaxshi yomon kunlar bo'ldi yo'q haqiqatdan juda qiyin sezon o'tdi ko'p negativ vaziyatlar bo'ldi pozitiv vaziyatlar bo'ldi endi rezultatni qarasak o'zimga bir qadam orqaga tashladim nimaga desangiz ikki ming o'n uchinchi yildan beri o'zbekiston chempionatida eng past o'rin to'rtinchi o'rin bo'lganmanda ikki ming to'rtinchi yil bunyodkor bilan u yil ikki ming uchinchi yil chempion bo'lgundik ikki ming to'rtinchi yil переstroyka молодой bolalarda sergey lushan trener bo'lardi to'rtinchi o'rinni olganmiz и bo'ldi уже o'n besh o'n olti o'n yetti o'n sakkiz o'n to'qqiz olsak ham bir ikki faqat birinchi bir marta ikki marta o'n olti o'n to'qqiz ikkinchi o'rin olganmiz chempion bo'lganmiz rezultat bo'yicha paaij bo'ldim o'zim karyerada lekin endi bollar bilan bir yil zo'r o'tdida o'zimizniki bolalar bilan lekin bitta narsaga tushunmadim nimaga qizil kum ko'proq kuch bermadi to'rttalikka kirish mani shu hayron qoldiradibo'ldi tushunarli bu mavzuga yana to'xtalamiz aprel oyida adashmasam kubok doirasida navbahorga o'tkazilgan o'yindan keyin qizilqum jamoasi rahbariyati futbolchilarni o'sha o'yinni berib yuborishda ayblagani rostmi birinchi jamoani birinchi edi ну здесь такая ситуация здесь больше не руководство а здесь больше слухи играли роль то есть Как я понял, что новый специалист, который приехал в Узбекистан, это то есть главный тренер, я не знаю, где он что-то наслушался или как, у него какие-то были подозрения, может. И так получилось, что после игры он пришел и говорит, что вот такой, вот такой слух ходит. Ну, потом поговорили, все, здесь все взрослые ребята все объяснили, ну, там, потом, спустя какое-то время он понял и начал, как бы, оправдывать себя и начал строить, скажем, новые отношения с нами. Вот такое было. А да, я сам, что нах холод, я на сурхома пахта корва, каждый свой на кина содор да, уж что утрас улаге, а за карасеге нам, va qizilqum futbolchilari nisbatan passiv harakat qilgani ko'rinadi qolgan o'yinlarga nisbatan o'sha ikkala mag'lubiyatni siz qanaqa izohlaysiz ну если брать игру сурхан и пахтаkор я думаю это больше слухи раздули все если на самом деле вы помотрите игру здес Что касается Пахтакорова, вот, допустим, больше всего было здесь слухов после Пахтакора, потому что и какие-то видеоролики вышли, еще что-то вышло. Это, я думаю, что здесь играет больше качество футболистов. Почему? Потому что качество футболистов Пахтакора намного выше и стабильнее они играют, во-первых, Лиге чемпионов, и вместе уже у них состав не меняется, и плюс еще скамейка у них и запасных в очень хорошем качестве. А что касается игроков Козылкума, они не все соответствуют того уровня, чтобы бороться за чемпионство. Поэтому, если вы посмотрите игру, там такие глупые ошибки, это чисто качество футболиста, я считаю. Поэтому здесь я все было, я думаю, только за счет этого. Ma, mana murabbiy shubhalangan masalan chetdagilar shubhalangan jamoani ichida ham shunaqa bo'ldi masalan futbolislar bir birini anaqa joylar shubhalangan joylar aynan bitta futbolchi ko'p joylarda xato qilgani endi aka hozir sizga aytaman bitta narsasi borda mana legioner keladi o'zbekistonga bitta tarafi hayron qoldiradi o'zbekistonga yaxshi legionerlar taklif qilmayapti biznikilar mani o'ylashim bo'yicha o'zbekistonga legioner kelgan paytda o'zimiz o'zbekiston futbolchilar bir narsani o'rganishi kerak bu boladanda misol и undan keyin shunaqa понятия bor чемоданный настроение legionerlarda bor misol ular, ular kontrakt tugagan ikki oy uch oy oldin o'zini pulni ishlab vatanga qaytaman deb yuz foiz bermaydi hech qachon mana shu o'zbekistonda man o'ylaymanki probleма и также chetdan mana murabbiy chaqiradi misol o'zimizda ham yaxshi murabbiylar bor misol ularga nimaga shans berilmayapti mana misol o'zbekiston mana bu yil qizil qumni olsakda misol lazarevich o'rniga o'zimiz moliyaviy morabbiylar ko'p pro litsenziyalar bilan yaxshi murabbiyni qo'yib manimcha o'zimizniki murabbiy ham beshinchi to'rtinchi o'rin qilardi bu состав bilan bu yil man o'ylaymanki oyla o'zimizniki murabbiylarga ko'proq shans berish kerak и o'zbekistonga legionerni chaqirsak хотя бы bir barobar o'zbekiston futbolchilari kuchli bo'lishi kerak shunaqa m nikola haqida ko'p gap eshitdik mavsum tugagandan keyin siz o'sha birga ishladingiz u bilan uni murabbiylik salohiyatiga qanaqa baho berasiz hatto uni professional emas degan jamoadoshlaringiz ham bo'ldi я вот могу так сказать что я не в прав что то говорить про тренера давать ему оценку. Но могу сказать так, что как я слышал, что Никола вообще изначально тренер по физподготовке раньше был. Он не работал главным тренером много лет. И могу как сказать, что я уже давно играю в высшей лиге, у меня было много тренеров. Из всех тренеров, наверное, я только у него ничему не научился, могу сказать так. Остальные меня всему, что-то дали мне, допустим, если брать всех моих тренеров, кто-то какую-то мне дал такую часть, которую я приобрел, допустим, записал, заложил на будущее себе. Научил даже, скажем так. А от него я ничему не научился. Кзылком футболцев, джойки я murabbiysiz shug'ullangan paytlar bo'lgani rostmi bul bir hafta emas uch to'rt kun bo'lgan shunaqa vaziyat haqiqatdan bu vaziyat bo'lgan yashirmayman endi bu vaziyatni bilmayman nimaga shunaqa bo'lgan endi buni vaziyatga руководсva qarashi kerak to'g'ri ma'qul bo'ladi deyman deb o'ylayman qizil qumda bu yilsha rostdan ham ajoyib tarkib yig'ilgan edi o'sha qaysidir ma'noda bir necha yil oldin lokomotiv bilan qatorasiga uch marta chempionlik nishonlagan tarkib ancha yigitlar bor edi va beshinchi o'rin qo'lga kiritildi umuman o'sha jamoadagi yetakchilarni hisobga oladigan bo'lsak bu natija ularni qoniqtirdimi endi yuz foiz bilaman bolalarni qoniqtirmadi shu natija lekin bu yilgi vaziyatga qarab man o'ylaymanki juda zo'r natija ko'rsatdik nimaga desangiz yil mobodo doimda shunaqa problemalar bo'lgan qizil kunda ichki ishlar ham ozgina oрганiизatsiонный taraflardan ham проблема bo'lgan lekin bu natija qildik baribir beshinchi o'rin задача qo'ygan bo'lsa beshinchi o'rin olib berdikda misol man o'ylaymanki yaxshi natija ko'rsatdik baribir hozir jamoani o'sha futbolchilardan qarzi bormiai ha ham bor endi o'ylaymanki 20 dekabrgacha bizni раsсчет qiladigan bo'laymiz. tushunarli alek zate qizilqumni tark etdi uni yangi jamoasi qaysi bo'ladi neftchi jamoasi bosh murabbiyi siz bilan qiziqayotgani sizni o'z safida ko'rishni xohlayotgani rostmi endi to'g'risini aytsam neftchi bosh murabbiyni uje 5 yildan beri taniyman juda kuchli murabbiy haqiqatdan mana misol istiqlol liga chempionatida ham o'ziz ko'rgansiz agmk bilan o'ynagan lokomotivga juda kuchli murabbiy haqiqatdan endi nefchi taklifi bor manda hali bilmayman boramanmi yo'qmi lekin bor spiskada nefchi ham bor to'g'risi yana takliflar borligini bilamiz o'sha aniqlashtirish uchun bitta savol beraman namangani uular chaqiryaptimi hali namangan bilan aloqada chiqmadim to'g'risi lekin manimcha может быть namanganga ham borishim mumkin lekin qizil qumni tark etganingiz ketganigiz rost manimcha o'zim fikrim bo'yicha man o'zim уже yuz foiz qizil tuqumda qolmayman bu narsaga keldim alek zate ikki ming o'n sakkizinchi yilda bergan intervyusida yana besh yil yuqori tempda o'ynashga qodirligini aytgan ikki ming yigirma uchinchi yil ham kelib qoldi hozirgi holatingizga qarasak o'zingiz baho bersangiz kuchingiz yana besh yil o'ynashga yetadimi buni o'sha oxirgi paytlarda jasur asanov uddaladi yunated ester shu narsa bilasizmi faqat manga bog'liq emas mana misol hozir o'ttiz uchga kirdimda endi bu narsa travmam bo'lmasa komandaga bog'liq yaxshi komandaga tushsangiz как sifatli komandaga tushsangiz mana shu komandani trenirovka qilsangiz ularga endi nima desa bo'ladi ular bilan ma teng kurash qilaman desangiz yana uch to'rt yil besh yil o'yna olasiz raqobat bo'lsa raqobat bo'lsa bu поэтому bunaqa komandada yursam manimcha endi besh yil demaymanu to'rt yil uch yil kamida o'ynashim mumkin nimaga <laughs> desangiz mana sanjar tursunov anzur ismoilov mana sizga jasur hasanov bu odamlar har doim o'zi ustida ishlaydigan odamlarda man ularni endi yaxshi taniyman сборныйda ham o'ynaganmiz unaqa reja qilib unaqa yursam manimcha uch yil eng kami yana o'yna o'ynayman tushunarli ikki ming sakkizinchi yilning yozida sk xabarsk klubidan taklif bo'lgan aniq taklif nimaga rossiya chempionatiga o'tmagansiz o'shanda haqiqatdan bu xabar bo'lgan taklif ham bo'lgan ikki ming o'n sakkizinchi yil lokomotivda qoldim eng mazza chempion yil bo'lganda manimcha rossiyaga ketmaganim uchun bilsangiz sk xabaрsk juda chetda turadi rossiyada juda ko'p perelyot bo'lishi kerak edi manimcha eng birinchi sabab bu bo'lgan nimaga desangiz ska xabarovskdan moskvaga moskvadan tyumenga uchib juda katta rasстоянiyada bu birinchi manimcha eng birinchi sababi shu bo'lgan tushunarli yana faoliyatingiz davomida shunaqa takliflar bo'lganmi rossiya chempionati yoi umuman yevropa mamlakatlaridan endi yevropadan ikki ming o'n to'rtinchi yil apael tellaifdan izroildan Israel. kontrakt ofir bergan man yarim yilga kontrakt bo'lgan ikki ming o'n to'rtinchi yil bu voqea bo'lgan pросто qo'rqqanmanmi yoki ko'proq qo'rqmaganman ko'proq endi to'ydan keyin ketgim kelmadi to'g'risi и qolib ketdim bormadim а так rossiya chempionatidan har doim qiziqish bor lekin hozir o'tgan yili juda katta qiziqish bo'landi fnldan lekin bu yil ozgina hozir переговор ketundi ujе men ham o'ttiz uch yoshdaman rossiyada endi bilsangiz juda o'ttiz uch yoshlarda olmaydi juda qiyin komanda topish mana zagoyevdan hozir oliy ligadan premyer liga rossiyadan fnalga tushdi umingada misol а так boshqa davlatni qarasangiz mana misol italiya yaponiya koreya olaylik ular вообще yoshga qaramaydi nimaga desangiz hozir innovatsionniy programmalar ko'pda siz borasiz tekshiradi sizni to'g'ri kelsangiz misol нагрузкaga chidasangiz o'ynaysiz mana modrish sizga bitta zo'r primyerda roys o'ttiz yetti o'ttiz sakkiz yoshda shunaqa darajada o'ynashyapti mana shu innovatsion texnologiya dedingizu futbolchilarni holatini tekshiradigan qizilqumda ham bormi ha albatta hamma komandada bor bu yil qanaqa bo'ldi o'sha holat umuman jamoa miqyosida hisoblasa bu yil mani darajam pastga tushmagan hammai misol hamma o'yindan keyin man o'zim o'yinni analiz qilaman endi agentlarim bor ularga jo'nataman и komandada analitik degan odam bor u bilan ham suhbatlashaman har doim a'lo darajada mani jismoniy holatim a'lo darajada tushunarli tasavvur qiling o'sha uc to'rt degan bo'lsangiz ikki ming yigirma yettinchi yilning yanvar oyi yana bir mavsum o'ynab o'sha butsalarngizni miqb kelmoqchisiz alik zatiyevni oxirgi klubi qaysi bo'ladi shunaqa holatda o'sha bunyodkor lokomativ yoki and qadrli bunyodkor lokomotiv хороший вопрос но честно говоря я еще об этом не думал в каком клубе заканчивать но Если будет такая возможность, скорее всего, или локомотив, или бунеткор. Но на тот момент, кто будет руководить клубом, я думаю, будет большой вопрос. Если это будут мне симпатичные люди, которые захотят, чтобы я красиво закончил, я думаю, что я пойду в этот клуб. Но мне, конечно, хотелось бы, чтобы... Локомотив завоевал 5 звезд и повесил на футболку себе звезду, как это сделал Бунеткор, 5 чемпионств. У Локомотива только 3 чемпионства. Если будет такая возможность, что Локомотив выиграет четвертое чемпионство и соберет команду на пятое чемпионство и даст мне возможность, может, я пойду туда. А так, очень я тепло и сердцем переживаю всегда за Буняткор. Потому что это все равно элита узбекского футбола. Это хороший клуб. Если у Пахтакора история народная, у Буняткора чуть позже история началась. Да, мало болельщиков, может, у Буняткора. Но эти болельщики, которые есть у Буняткора, это реально люди, которые переживают сердцем за этот клуб. Поэтому очень тепло отношусь к этому клубу. tushunarli ikki yillik tanaffusdan keyin bu yil yana o'zbekiston chempionatiga qaytdingiz nimadir o'zgarganmi futbolda qiyin savol haqiqatdan manimcha o'zgarish uncha ko'p yo'q bitta yoqimli narsa bor olimpik futbolchilari oddiy misolda mamlakat o'zbekiston trenerni shанс berildi temur kapadzega sшансni oqlayapti mana besh minut oldin bizni trenerimizga ko'proq shans berish kerak deb o'ylayman aytib o'tdima mana mana shu vaziyat eng yoqimli bo'ldi bu yil haqiqatdan olimpik futbolchilari олимпийский сборный futbolchilari bu yil eng asosiy yaxshi bo'ldi bu yilga O, olimpik futbolchilari haqida to'xtaldingiz olimpikni top uchta o'ynagan top uchta tugatgan sezonni birorta jamoa yuta olmadi faqat qizilqum ikkala o'yinda ham yutdi olimpik futbolchilarni o'sha o'yin um, maydondan ko'rganman ikkalasini ham ikkalasi ham qiyin bo'lgan nisbatan <.itations2> <laughs> qolgan o'yinlarga nisbatan o'sha maas olimpikka qarshi bevosita o'yin haqida gapirsaniz ignotiy nestrov penalti qaytarib qutqarib qolgan jam ha haqiqatdan bu yil olimpikda ikki marta yutganmiz eslasangiz ignotiy nesterov birinchi o'yinda ttzda o'yin o'tganda ignotiy nesterov oxirida o'n birinchi o'n bir metrda qaytardi lekin olimpikka e qaragani ikkita o'yin ikkita taktikaga o'ynadik haqiqatdan bu taktika manimcha bizga nima yordam bergani birinchi o'yinda ham ikkinchi o'yinda ham birinchi taymda gol urganimiz yordam bergan olimpik bolalari jismoniy taraflardan juda kuchli biz birinchi taymda bu ikkita o'yinda gol urmaganimizda manimcha olimpik yutib ketardi bizni lekin omadimiz kelib qoldi gol urdik и ikkinchi taymda birinchi o'yinda ham ikkinchi o'yinda ham oxirgi o'ttiz o'ttiz besh minutda olimpik polniy bizni ustimizdan nafas olish bo'lgan lekin gol urolmagan manimcha shu bu yilgi mavsum chempionlik uchun nisbatan ko'proq jamoa kurashdik medallar uchun e, mavsum tugagandan keyin qarasak agar paxtakor rostdan ham qolgan raqobatchilariga nisbatan kuchliroqmi <laughs> juda qiziqarli chempionat o'tdi endi bitta narsa aytaman bu yil bu yil hamma teng bo'lgan teng, to'rt teng kuchli bo'lgan 5 ta komanda lekin yaxshi ot oxirida chopadi degan narsa borda paxtakor oxirgi o'yinlarda maksimal ochko olib chempion bo'lib ketdi bu degani качество futbolistlar degan narsasi bor manimcha shu tushunarli endi bit savollarga o'tamiz alek zatiyev bolalikda qaysi futbolchiga havaz qilgan may klonga klon jahon futbolida qaysi murabbiyni uslubi ko'proq yoqadi gvardiola klub qatardagi mundialni kim yutadi juda qiyin savol maroka sensatsiya qilishi mumkinmi mumkin lekin messi yutib ketsin lekin marokko finalga chiqa oladi deb o'ylayman tushunarli uh, alek zatiev eng katta maoshni qaysi jamoada olgan sir uh, qolsin faoliyatingiz davomida qaysi futbolchiga qaysi raqibga nisbatan o'ynash eng noqulay bo'lgan Alayinda endi degan o'yinchi bor edi

stanislavlevichmi yo teram qaysi biri kuchliroq endi bu qiyin savol cheram bilan bitta komandada o'ynamaganman поэтому javob berolmaman bu savolga alik zatiev o'zini baxtli futbolchi baxtli inson deb hisoblaydii albatta juda baxtliman to'g'risini aytsam mana misol nimaga baxtli boshqa futbolchilar o'n besh o'n yil o'n besh yil o'ynab chempion bo'lmagan shunaqa futbolchilar ko'p o'zbekiston man уже o'n yil o'n ikki yil o'n uch yil futbol o'ynasam nech marta chempion bo'ldim потому oilam ham baxt sog' juda baxtliman futbol sizga bergan eng katta narsa nima mashhurlik maspur. motivatsiya beradi motivatsiya beradigani har kuni o'zimiz uz, o'zim ustida ishlab bu kuch beradi bunga qarab bolalarimga motivatsiya beradi qanaqa tarafdan motivatsiya beradi futboldan futbol misol ko'p narsa beradi hayotga qiyinchilik ham o'tasiz oson taraflardan ham misol bu narsani bolalarga sekin yetkazib boshqa taraflar bilan o'rgatasiz и futbol bo'lmasa deb o'ylayman hayotingiz tempi pasayish bo'ladi futbol bo'lsa hayotni tempi ham tezroq bo'lyaptida mana shunaqa motivatsiya beradi bolalaringizdan o'sha futbolga mehr qo'yganlar bormi nima deysiz bolalaringizdan ha futbolga mehr qo'ygan futbolchi bo'lishni xohlayotgan bitta narsa aytaman o'zim bitta o'g'lim borda bitta qizim bor o'zim xohlamayapman bolam futbol bo'lishi uchun nega to'g'risi endi juda qiyin narsada bu futbol hozir mana maktablarda klassni част degan dars borda siz kotta bo'lsangiz kim bo'lasiz degan savol beradi masalan kimdir man tennischi bo'laman deydi kimdir man futbolchi bo'laman deydi undan de? keyin bu professiya emas deydida yo'q adashyapti odamlar bu ham professiya qanaqadir lekin bu yigirma o'ttizyigirma o'ttiz besh yillik professiya emas bu yoki ikki yilmi to'rt yilmi yetti yilmi shunaqa professiya endi xudodan ko'p balohda тraвma olsangiz bir yilham tugatasiz lekin bu yetti yil ichida o'n yil ichida juda katta opыt olasiz hayotingizga futbolda sinmasangiz hayotda ham sinmaysiz shunaqa fikrim bor <laughs> tushunarli o'sha yuqorida motivatsiya haqida aytdingiz bu yaqin yillarda so'nmasligini tilaymiz va kelasi yil yana

я хочу, чтобы они также верили в нашу сборную, потому что уже очень близко чемпионат Азии, наша сборная готовится к этим играм. Как раз там и проявится вся проделанная работа за эти года. Что хочу пожелать юным футболистам? Меньше смотрите телефоны, играйте в планшеты. Потому что из-за вот этих телефонов, планшетов у нас идет в детском футболе деградация очень много детей проводят время именно в телефонах занимается пусть лучше играет во дворе в футбол в теннис в волейбол в разные подвижные игры и всем здоровья хочу пожелать в новом году и чтобы узбекистан процветал рахмат